Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun siz bilan biz xristianlik dinining vujudga kelishi va uning Yevropa bo'ylab tarqalishi haqida suhbatlashamiz. Sizga ma'lumki, xristianlik dini qadimgi Rim imperiyasiga qarashli bo'lgan Yaqin Sharq hududida, ya'ni hozirgi Isroil, Falastin hududida milodiy asr boshlarida vujudga kelgan din hisoblanadi. Bu xristianlik dinining asosisi Iso payg'ambar hisoblanadi. Uni Yevropada Isos Xristos deb atashgan. U milodiy 1 va 33 yillar oralig'ida yashab o'tgan tarixiy shaxs hisoblanadi. Xristos bu yunoncha so'z bo'lib, o'zbek tiliga xaloskor degan ma'noni anglatadi. Bugungi kunga kelib, xristianlik dini ham dunyo dinlaridan biriga aylanib bo'lgan. Xristianlik dinini endi Yevropa mintaqasi bo'ylab tarqalishga keladigan bo'lsak, xristianlik dini Yevropada german qabilalari orasida 4 asrdan tarqala boshlaydi va butun Yevropa bo'ylab 14 asrga qadar tarqalgan din hisoblanadi. Dastlab franklar qiroli Ludvig 486 yilda Suasan shahri yonida, demak, Siagri qo'shinlarini yengib, 486 yilda u xristianlikni, demak, davlat tuzgandan keyin qabul qiladi. Va dastlabki german qabilalaridan franklar bu dinni qabul qilgan. Keyinchalik xristianlik dinini, demak, Vestgot qirolligi qabul qiladi. Undan keyin butun Pirine yarim orol aholisi ham bu xristianlik dinini qabul qiladi. Angliya monastirida yetishib chiqqan rohiblar 8 asrlar davomida Yevropaning eng chekka hududlarigacha bo'lgan mintaqalarda bu xristianlik dinini targ'ib qilishadi. Bu xristianlik dini nafaqat G'arbiy Yevropa, balki Sharqiy Yevropa hududlari bo'ylab ham tarqala boshlaydi. 9 asrlarga kelib Skandinav xalqlari, jumladan shved, norveg, finlar qabul qiladi. Bundan tashqari vengerlar 9 asr oxiriga kelib bu xristianlik dinini qabul qilishadi. Kiyev Rusiya esa 10 asrning oxirida Vladimir davrida bu xristianlik dinini qabul qiladi. Xristianlik dinini ham aynan Vizantiyadan pravoslav mazhabi qabul qilinadi. Vladimir 988 yilda xristianlikni rasman davlat dini deb e'lon qiladi butun Kiyev Rus davlati bo'ylab. Bundan tashqari Polsha ham aynan shu 10 asrda qirol Meshka davrida xristianlik dinini qabul qiladi. Yevropaning o'sha shimoli sharqiy hududlari bo'ylab polak slavyanlar 12 asrda bu xristianlik dinini qabul qilgan va prus, lit qabilalari eng oxirida, ya'ni 13-14 asrlar davomida xristianlik dinini qabul qilgan. Dastlabki cherkov yig'inlari bu 3 asrdan chaqirila boshlagan, bu ruhoniylarning oliy yig'ini bo'lib, unda cherkovni amaliy nazariy jihatdan boshqarish masalalari hal etilgan. Dastlabki monastirlar esa 4 asrdan qurila boshlagan. Rohiblar ibodatdan bo'sh vaqtlarida, demak, xattotlik bilan, ayrimlari esa monastir qoshlarida bolalarni o'qitish bilan mashg'ul bo'lgan. Rim imperiyasi 395 yilga kelib, ya'ni Feodosiy vafotidan keyin Sharqiy va G'arbiy Rim imperiyalariga bo'linib ketadi. Xristian cherkovi ham rasman amalda, demak, ikkiga bo'linadi. 756 yilga kelib franklar qiroli Pipin Pakana o'sha xristian cherkoviga katta miqdorda yer sovg'a qiladi va shu tariqa Papa viloyati, keyinchalik Papa davlati vujudga keladi. Sharqiy Rim imperiyasi Vizantiyada esa cherkov avvaldan davlatga bo'ysungan va Konstantinopol patriarxi tomonidan boshqarilgan. Endi bu xristian cherkovini rasman ikkiga bo'linishi haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu jarayon 10 asrning o'rtalarida, aniqroq aytadigan bo'lsak 1054 yilda bolgarlarni cho'qintirish jarayonida, demak, G'arb bilan Sharq o'rtasida ziddiyatlar kelib chiqadi. Va rasman amalda xuddi shu vaqtdan boshlab cherkov ikki oqimga bo'linadi. Demak, birinchisi G'arbdagi bu Rim papasi tomonidan boshqariladigan katolik va ikkinchisi pravoslav cherkoviga bo'linib ketdi. G'arbiy katolik bu jahon dini, sharqiy pravoslav esa sof chin e'tiqod degan ma'noda qo'llanila boshladi. 11 asr o'rtalaridan G'arbiy Sharqiy Rim imperiyasi hududidagi xristian cherkovi, pravoslav cherkovi bilan katolik cherkovi mustaqil faoliyat yurita boshlagan.
Endi bu katolik bilan pravoslav orasidagi ayrim farqlanadigan jihatlari bor. Shular haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ya'ni ularni diniy marosimlar yoki ibodatlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, katoliklarda demak 5 ta barmoq bilan cho'qinsa, pravoslavlarda 3 ta barmoq bilan cho'qinishadi. Yana ibodat oldidan katoliklarda faqatgina ruhoniy bir chimdim non va vino ichib poklanishi mumkin. Pravoslavlarda ibodatga kelgan barcha kishilarga bir chimdim non yeb, vino ichib, demak poklanish huquqi berilgan. Yana bir farqlanadigan jihatlaridan biri selibat degan narsa bor. Ya'ni selibat bu ruhoniylarning uylanishini taqiqlovchi jarayon hisoblanadi. Katoliklarda cherkovda xizmat qiluvchi har qanday shaxs demak oila qurishi, uylanishi qat'iyan taqiqlangan. Buni selibat deyiladi. Pravoslavlarda esa faqatgina rohiblar oila qurishi mumkin bo'lmagan. Qolgan cherkov xodimlari demak oila qurishi mumkin bo'lgan. Endi Yevropada 5-chi asrda feodal munosabatda yangi feodal jamiyatga o'tish jarayoni boshlandi. Bu narsadan cherkov ham chetda qolgani yo'q. Sababi butun Yevropa davlatlarida katta-katta yermurklar aynan papaga tegishli hisoblangan. Ya'ni butun Yevropaning qariyb 3dan 1 qismi papa viloyatiga, papa mulkiga tegishli bo'lgan. Va bunda yerlar demak davlat soliqlaridan ozod etilgan. Va mana shu davlat soliqlaridan ozod etilgan yerlarda 100 minglab dehqonlar, ya'ni cherkovlarga, monastirlarga qarashli yerlarda ishlashgan. Keyinchalik G'arbiy Yevropada papa shu daraja kuch-qudratga ega bo'ldiki, endi davlatlarning imperiya, masalan, Germaniya imperiyasi yoki bo'lsa Angliya, Fransiya qirollarining demak iqtisodiy, siyosiy hayotiga ham bevosita aralasha boshladi. Har bir qirol, graf, knyazliklar ushur solig'ini to'lagan cherkovga. Oddiy dehqondan tortib knyaz qirollargacha. Bu ushur cherkov uchun hosilning 10dan 1ini tashkil etuvchi soliq bo'lgan. Bundan tashqari butun o'sha qirolliklar, grafliklar, knyazliklardagi farzand cho'qintirish marosimi yoki unga olaylik farzand dunyoga kelganda yoki bo'lmasa dafn marosimlari yoki nikoh marosimlari bularni barchasi uchun cherkovga aholi pul to'lashgan. Cherkov shu darajada to'ymas ochko'z bo'lib bordiki va hatto endi yorliqlar chiqarib ularni ham pullay boshladi. Jumladan mana shunday yorliqlardan biri indulgensiya hisoblanadi. Indulgensiya so'zi latinchadan olingan bo'lib, af degan ma'noni anglatadi. Ya'ni kimda-kim biron bir gunoh qilgan bo'lsa, u gunohini cherkovdan kelib sotib olishi mumkin edi. Va u indulgensiya sotib olsa, demak uni gunohlari af etilgan hisoblanadi. Va cherkov shu darajaga borib yetdiki, hatto keyinchalik endi kelajakda qilinishi mumkin bo'lgan gunohlarni ham indulgensiya qilib yorliqib sota boshladi. Cherkov shu darajada kuch-qudrat sohibiga aylangandan keyin hatto qirollarni, imperatorlarni, demak graflarni ichki ishlariga ham aralasha boshladi va ular iqtisodiy, siyosiy hayotiga ham ularni bevosita daxl qila boshladi. Jumladan cherkov o'zining bunday kuch-qudrat cho'qqisiga inekenti 3 davrda chiqadi. U 1198-1216 yillar oralig'ida demak papalikni boshqargan. Uning mashhur bir iborasi bor. Oy o'z yog'dusini quyoshdan olganidek, qirollar, imperatorlar ham o'z jilosini papalikdan olishi kerak degan iborani juda ko'p ishlatgan. Cherkov, aynan mana shu katolik cherkovi qaysi yo'l bilan qirollarni, graflarni yoki bo'lmasa imperatorlarni jazolagan? Cherkov keyinchalik interdikt degan narsani o'ylab topadi va bunda albatta o'sha o'lkalardagi ruhoniylar katta papaga yordam bergan va ularni madaniga papa tayangan. Interdiktning ma'nosi shuki, mamlakatda dafn tartibi yoki bo'lmasa cho'qintirish yoki nikoh marosimlari rasman cherkov tomonidan qayd etilmaydi, taqiqlanadi. Bu narsa o'z-o'zidan mamlakatda demak siyosiy beqarorlikni keltirib chiqaradi yoki fuqarolar urushini keltirib chiqaradi va natijada qirol yoki imperator taxtdan ketishi mumkin edi. Va aynan
Innokentiy III xuddi shu yo'l bilan fransuz, ingliz qirollarini, hattoki german imperatorlarini interdikt bilan jazolagan. Keyinchalik o'sha xalq orasidan voizlar, savodli kishilar yetishib chiqa boshlaydi. Ular kamchiqim cherkov tarafdori edi. Bu narsa albatta cherkovga yoqmaydi. Shuning uchun ularni cherkov yeretik deb e'lon qiladi. Yeretik bu yunonchadan dahri degan ma'noni anglatadi. Va mana bunday kishilar cherkov ta'qibidan qochib yurishga majbur bo'ldi. Inkvizitsiya e'lon qilinadi. Inkvizitsiya bu latinchadan tarjima qilganda qidiruv degan ma'noni anglatadi. Inkvizitsiya Grigoriy 9 davrida o'zining cho'qqisiga chiqadi. Grigoriy 9 1227-1241 yillarda o'sha papalikni boshqargan va uni davrida cherkovga har qanday qarshi bo'lgan shaxslar, demak, ta'qib etilgan, jismoniy yo'q qilingan. Bu jarayonni biz alta dafa deymiz. Alta dafa o'zi portugalchadan chin e'tiqod degan ma'noni anglatadi. Alta dafa jarayonida, ya'ni cherkovga qarshi yeretik deb e'lon qilingan shaxs, demak, maydonga olib kelib, demak, gulxonda o'tda yoqishgan. Va shu yo'l bilan cherkov o'zini o'sha butun Yevropa bo'ylab gegemonligini o'rnatgan. Shuning bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda biz sizlardan salib yurishlar haqida gaplashamiz. Xayr, salomat bo'ling.